Kelinposhsha. Labiyajon. Natural narsa kamayib ketgan, a? Nega, nima? Oziq ovqatlar ham sun'iy, qizlar ham sun'iylashib ketyapti. Kipriklar, sizlaringiz o'zingiznikimi, ish qilib? O'zimniki. Ha, o'zim qarab olganman, lekin bizani Soliha butikka натуральный pombardi billurlar kelgan, ko'rishinglar mumkin, lov lov yonib turibdi. To'ybob, hashamdor hoji onajon, hoji buvijonlarimizni hozir sizlarga shunaqa обзор lar qilib beramiz, размер va narxlari bilan. Kutib qolinglar. Shunaqa cho'x go'zal pombarxt ko'ylaklarimiz yenglari va кокетка lariga королевский велюр bilan комбинированный qilingan, kristal toshlar bilan bezatilgan. Размер larimiz turk размер larda 42, 44, 46, 48, plyus 6 qo'shamiz, o'zbek размер i kelib chiqadi. Narxlarimiz 1 475 000. Ko'pchiliginglarga sevimli bo'lgan королича двойка mizni endi королевский велюр matosida ko'rishinglar mumkin. Judayam chiroyli, hashamdor, ichida o'zini bazaviy ko'ylaklari ham bor. Размер lari turk размер ida 42, 44, 46, 48, narxi 1 985 000 so'm. Королевский велюр dan ikki xil rangdagi shunaqa hashamdor ko'ylaklarimiz to'ybob buvijonlarimiz, onajonlarimizga yarashimli. Размер larimiz turk размер larda 40, 42, 44, 46, 48, plyus 6 qo'shamiz, o'zbek размер i kelib chiqadi. Narxlari 1 165 000 so'm. Ro'molli va ro'molsiz ayollarimizga birdek yarashadigan двойка miz ustki костюмчик lari натуральный бархат, ichida esa итальянский shifondan ko'ylaklari bor o'zini. Размер lari turk размер ida 50, 52, 54, 56 размер gacha, plyus 6 qo'shsa, o'zbek размер kelib chiqadi. Narxi 1 910 000 so'm. Shunaqa натуральный pombarxtli королевский велюр bilan комбинированный qilingan, shunaqa ikki xil ranglarda. Размер lari turk размер ida 44, 46, 48, 50, plyus 6 qo'shamiz, o'zbek размер i kelib chiqadi. Натуральный pombarxt ko'ylagimizga королевский велюр dan shunaqa комбинирование qilingan, kiysanglar ixcham qilib ko'rsatadi. Размер lari turk размер ida 42, 44, 46, 48, plyus 6 qo'shsa, o'zbek размер i kelib chiqadi. Narxi 1 325 000 so'm. Do'mboqqina, ko'hlikkina hoji onajonim, yaqinroq keling. Sizga shunaqa chiroyli, hashamdor ko'ylaklar olib kelib qo'yganmiz. Королевский велюр ga бархатный гипюр комбинированный qilingan, ko'rishingiz mumkin, o'zini aksessuarlari ham bor. Размер larimiz turk размер larda 52, 54, 56, 58 gacha, plyus 6 qo'shamiz, o'zbek размер i kelib chiqadi. Hammaga birdek yoqadigan натуральный pombarxt ko'ylagimizni shunaqa qizil gulligi keldi, ko'rishingiz mumkin, shunaqa hashamdor, to'ybob ko'ylaklarimizdan. Размер larimiz turk размер larda 42, 44, 46, 48, plyus 6 qo'shamiz, o'zbek размер i kelib chiqadi. Narxlarimiz 1 460 000 so'm. Yugur yugurlari bilan o'ziga vaqt ajrata olmayapsizmi? Aniq размер ingizni bilsangiz, bizada onlayn xizmatlarimiz ham mavjud. Yetkazib berish xizmatlarimiz butun dunyo bo'ylab.